Bilikjimni ko'rgandirsiz, ha? Qaysi u? Yeşil ekan. O Rimantantki. Yo'q. Bilikjimni ham umuman kesmadimmi, qoldirib qo'ydim hovlida. Tutaymirdim. Ha. Endi men Instagram kanalimga ham qo'yib qo'ydim. Ana shu pashti shunday berib qo'ydi Tutaymirga ertachini. Gel. Nima sort bo'yicha to'pidan 7 kilo yil davomida deganda. Ha. Lekin birinchi, ikkinchi hosil bilan hisoblasa 15-20 kilo ham berib qo'yam ekan dedim. Remontatli hisobiga. Ha, ertachi hosil ko'p-da. Ertachi hosil ko'p. Hozir bular qaysi sort ekan? Bu traynayi korona bu. Nima? Traynayi korona. Traynayi korona, ya? Ha. Ochiq dalagaligini o'qiyganda Buni ustini setka qilish kerak ekan. setka qilish kerak. Ha. Mana bu nima ajaklar mana bular quyosh kuyishida, mana bular quyoshdan kuyish bular. Endi kelasi yildan kerak bo'lmay qolishi ham mumkin. Sababi barg nima bo'ldi? Kesmay sinadim. Umuman shox kesmaganimga barg kam bo'ldi, hosil ko'p. Bargga ham kuch kerak-ki baribir. Ha, shunaqa. Shuni hisobiga mayda barg ko'p ham. Mana bu uchidan chiqib kelyapti-ku aka, yangi nihollar. Hop. Bular ham kuzgacha beraveradimi? Yo'q, bu hosil bermaydi. Bu bermaydi endi. Bu ekilgan yili bermaydi. Hı. Hozir mana masalan mana shu tana mana bunda mana bog'langan, mana shular mana shoxlab chiqqan. Qishda mana bular bo'lmaydi, mana bu shoxlar. Tushunarli. Erta bahor uyg'onishi bilan mana bu asosiy tayoqdan, kurtaklardan bu hosil shoxlar chiqadi. Mana bu hosilni berib bo'lsa, nasib bo'lsa, mana bu tagidan kesamiz buni. Mana bu hosil bergan baquvvat shox ham mayda hammasi ketar. Keyin mana bu ko'rsatganlaringiz qoladi bular. Bu katta shoxlar mayda shoxi bilan qo'shib polniga pastdan olib taylanadi. Noldan chiqib kelgan shox keyingi yil uchun mana bu kurtaklar adashmasam, mana shular. Keyingi yil uchun bular endi bu kurtaklar shoxlab ketishi mumkin. Shoxlaydi yana lateral shoxlarini beradi. Bu qishlab chiqib kuzgacha pishadi, qishlab chiqib kelasi yilda hosilni shoxlari. Yozgi sortki birinchi yil o'sib shoxlab dam olgan nimalar ikkinchi yilda. Shuni hisobiga ekilgan yili hosil bermaydi-da. Bir yil pishgan kaltagi ikkinchi yil hosil beradi. Quyosh urar ekan aka, mana bu ko'ringanlarni. Quyosh ozroq urgan. Pastdagilar qarangda qanaqa ajoyib turibdi. Ta'mi qanaqa ekan Jonibek? Ta'mi zo'r. Sen qayerda? Qanday ta'm kelar? Nordon bir nima desam, ko'rinishi shotut bilan bir xilda. Yeganda bir anasi bormi? O'zim olib bilaman. Danagi bormi? Nima, lekin yaxshi. Nordon kayfiyat ko'taradigan ta'mda. Aka, sizda qanday fikrlar bor? Buni ta'mi-ku malinaniki bilan ancha farq qilaygan baribir. Talabga bog'liqda, qaysini ekish o'zini odam dehqon o'ziga bog'liq ekanda, qaysiga talab ko'proq bo'lsa, shuni ekkan ma'qul menimcha. Agar bunga bozorimiz urgansa, bu mevaga. Nima desam, malinani bilan buni farqi, agar buni bozor urgansa, malinani hamma biladi-da, malina. Narxi hozir sortovoylar ham 40 mingdan 50 minggacha-da malina. Va yejivikani ham 40 dan 50 minggacha ko'taryapti bozor. Lekin buni bozor hali tushunmay ko'plar. Shotut deydi, tutdi narxida so'raydi. Agar odamlar o'zimizda o'rganib bozor talabi kuchayib boraversa shunday, malinadan ko'ra effekti kuchliroq bo'ladi daromadga. Sababi bu ekilgan yili hosil bermasa ham ikkinchi yil 5 kilodan 10 kilogacha, 3-yilda 30 kilogacha olsa bo'ladi. Bitta tubdan. Bitta tubidan-da. Endi bu degani qator orasini 3 metr qilib hisoblab, ko'chat bilan ko'chat orasini 1,5-2 metr qilib, shoxlarni 2-3 metr uzun qo'ymash kerak-da. 1,5 metr, uzog'i 2 metrga shox kesish kerak. Shunda mevasi kalibri yana ham kattalashadi. Mevani donsi nimasi kam bo'ladi, donalari, lekin kalibr kattaligi hisobiga kilogramm ko'payib ketaveradi.
Haqiqatan hosildorligi yuqori. Ikkinchi yilga mana shu bir tup hisobiga ekilgan. Bir tup hisobiga ekilgan, mana shunaqa yoyilib ketar ekan. Kattaligi ham juda ham ajoyib. ishlab chiqarish, qanday qayta ishlab chiqarishni qilish kerak endi. Sirojiddin aka, buni asosan nima maqsadda olishyapti odamlar? Yeyishdan tashqari. Shirinlikka ko'p ketyapti. Shirinlik hisobiga. Endi hozir Masalan, nima? ham qo'yiladi. Buni olib ketayotgan xaridorni o'zini ham hozir chaqirdim, mehmonlar keldi deb. Ha. Kelishadi, gaplashamiz. Kecha oqshom birga yurdik u bilan. Malinalarni yig'di, yejivkalar yig'di. Undan olaydigan qo'lam meni o'zimga aytayapti, nima? Primay o'rtaga hech kimni qo'shmaylik, menga ber mahsulotingni deyapti. Yo, ular menga bugun bor, erta yo'q kishilarda. 2 kun olib ketib, 3-chi kun kelmasligi yo 4-chi kun kelolmay qolishligi mumkin. Lekin men 5000 boring 10000 arzon sotsam ham, o'ynagi o'zimizni sherdagi klientlar ma'qulda. Bular olib borib sixqa beryapti. O'zimizda nima Samarqandda bilsangiz kerak, shokolad sex. Ha. O'sha yerga ham ancha-muncha yuk beradi. Yejivika, malina kecha ham birga borib nima qilib ko'rdikda. Asosiy shirinlikka. Endi doktorlar ko'proq bilan o'zingiz bilsangiz kerak. Buni shakar miqdori kam, bo'ynagi sahr kasalligi borlar ham yeyilsa kerak. Maza qilib yeydi. Endi qulupnay, malinada shakar miqdori balandda. Ko'proq. Bu bir kayfiyatni ko'taradigan bir nordon bir ajoyib tamga ega narsa ekanda. Buni yeyish uchun masalan birov uyiga bir 4-5 top ekdi desak, yeyish uchun oddiy usulda bu sinash. Mana bu mevada hozir qizillik bor-da, uzganimda mana. Mana bu narsani bozorga sotish uchun shu holatda uzish kerak, sifat bo'lishi uchun. Lekin mana qop-qora qilib, mana bu donachalarni chiziqchalari bilan to'ldirib uzilsa, umuman tam boshqacha bo'ladi. Hozir men yeb ko'rib aytsam nima? Bu kishi yeb ko'rsin. Qop-qora bo'lgandan keyin ham kamida 1 kun tursa yana daraxt topdi o'zida. Tam yana ham o'zgaradi. Shirinlik oshmaydi. Yo'q, shirinlik oshmaydi. Qandaydir bir yoqimli ta'm beradi. O'zini keslilik yo'qolib bo'ladi. Ha, maksimal ta'mga chiqadi. Qulupnayda qip-qizilmi, endi sal qop-qora bo'lib, yaxshi pishgani. Shuna. Bu yangilikda, Og'abek. Bu yangilik. O'zimizda yangilik bu narsa. Hay, ko'paytirib mana qilaveramiz, xudo xolasa. Bu shoxlar mana bu yangi chiqyapti-ku. Bular hech qanday teginishga uchramaydimi keyingi yilgacha? Yo'q, bunga teginmaymiz. Teginishga uchrashi buni masalan mana bu hozir bunday ko'rsatsangiz, mana bu asosiy tanasi mana-da, hozirgi shoxdi. Mana bu baquvvat shoxdan shoxlab chiqyapti. Shunaqa. Bunga endi teginish kerak emas, o'zi shoxlayapti-ki. Asosiy tanadan shoxlab chiqqan shox bo'lgani uchun teginish shart emas. Agar bitta o'zi yaxlit o'ssa mana bunday, uzun bu 3 metr, 4 metr bo'layotgan bo'lsa, uchini chikanka qilamiz mana buni. Shunda shoxlaydi, kelasi yilga hosilni zamini ko'payadi. Ildizga qancha oxirgi shoxi ham yaqin bo'lsa, o'shancha meva ko'proq. Albatta. Hozir masalan mana bu eski shoxlar mana 2,5-3 metrgacha-da. Shuni hisobiga ham meva kichik qoladi. 1,5 metr, 2 metr mana shunchagina qilish kerak. Shoxni. Bahorda abriska qilib kesish kerak, kaltagina qilish kerak, ko'proq shox qo'yish kerak. Yoyib, yaxshi joylashtirilsa, meva shuncha yirik sifatli. Buni ham qarovi kuchli-a. Mana to'g'ri parvarish qilinmasa, bitta yarim o'ta kuchli agrotexnika shart emas bunga. Mana shu holat umuman bir nima deydi? Kuchli agronomiya bir nimadir qilingan yo'q bunga. Faqat o't tozalandi, bog'latildi, suv quyilyapti. Past dozada malinalarga endi gektar hisobiga hozir
un sutigiga 700 grammdan karbamid, 400 grammdan amafos qilib un sutigiga hisoblasam gektariga 4 kilo, 7 kilo NPK qo'l bola qilib tayyorlayapman-da. Shu past dozadan 3 marta yedi-da bu. Bu meva uchun u doza juda Hech narsa past-da, emas-da. hech narsa emas. Shu holatda ham men kuchli bu beryapti. Agar bunga kuchliroq nima qilib go'ngini berib, fosfor, amofos, karb, azot hamma narsasini me'yorda qilsa, juda kuchli narsa bo'ladi. Boyagi nima gapimiz chalasi, buni bitta nimasi tagidan nima ko'payish nimasi juda kam bu yozgi sortlar. Mana bu shoxni nimagadir uchraydimi dedingiz, mana buni kelajagi sentyabrda yerga ko'miladi bu qism. Shunchalar. Shunchalar ko'miladi. Mana bu 3 o'zi tayoq pishavergandan keyin 3 qism semirib keladi. To'lishib keladi. Sentyabrda biz buni yerga ko'mamiz, o'rtacha 10 santimetrgacha. Mana bu kurtakchalar uchi to'liq ildizlaydi. O'rtacha mana shuncha bo'lib ildiz bo'ladi-da. Keyin kavlanadi. Kavlashda mana shuncha kaltagidan kessagan bo'ladi, shunchagina kessagan. Faqat ekilganda nimasi shu yerga ko'chat ekildi degan belgi bo'lish uchun tayoqchasi bilan oldin ozroq shu payti ozroq kesiladi asosiy tanadan. Mana buni uchidan tomirlatganimiz sababi mana bu shoxni o'zi ildizlab, o'zi obratni qaytib chiqar yangilanib. O'zidan qaytib chiqar. Agar mana shu shoxni 1 metr joyini yerga ko'msak, 1 metrida to'liq mana bu kurtaklar bilan ildizlaydi. Har bitta kurtakdan chiqadi. Bittadan ko'chat. Keyin mana buni kessak bo'ladi. Kesib eksak bo'ladi. Lekin kun issiq bo'lib, mana saratonga kelaveradi-ki, o'sish deyarli nolga tushadi, qalamchaniki. Ko'chatda patriya bo'lishi yozga chiqib boshlanadi, qalamchadan ko'chatni, keyin hosildorligi birinchi yil baribir sort bo'yicha bermaydi, ikkinchi yil ham mana bunaqa bo'la olmaydi. Bu hozir mana shu holatda shuncha berib turib, 3-yilda kuchli sort bo'yicha massani berilsa, qalamchadan qilingan ko'chatlar 4-yilda sort nimasini berishga o'tadi, sekin-asta. Unda ham kechikadi. Qalamchadan qilingani 2 yil katta ko'chat bo'lishi uchun 2 yil vaqt ketadi. Ana undan keyin 3-yil xuddi ekishga tayyorda katta ko'chat bo'ladi. 3-yil o'zini qodida o'sib, boshqatdan mana bunaqa yo'g'on shox chiqargandan keyin bu yo'g'on shox bitta tinimdorni o'taydi. Ana undan keyin keyingi yil hosil beradi. Ana shunaqa. Tushunarli. Shuning uchun ko'pchilik so'raydi-da, telefon ham qilaman, internetga qo'yarsiz videoni nima qilib, yejivekani qalamchasidan qilmash kerak. Men buni bultur sinab nima qilib ko'rdim. Orasida bor qalamchadan qilib ekilgani. Mana shu ko'chat ham qalamchaniki mana. Sovuqqa ham chidamsiz bo'ladi qishda. Bu nozikmi bu? Qalamchadan. Qanday imun past bo'ladimi, shunaqa bo'ladi-da. Mana shu mana barglari yo'q. Juda sifatsiz o'sgan. Ana shu ko'chat qalamchani ko'chat. Voy, oldingiga nisbatan ancha farqi bor. Bizdan ekkan bilan bu juda katta farq qiladi-da. Ma'lumot o'rinda bir ko'chat qilish uslubi bu ham. Shunday tushuntirib berdingiz. Aka buni nima deydi, ko'chat qilishni oddiy usuli, yaxshi usuli. Buni ko'chatlari qanday bo'ladi aka? Ko'chatlari qanchadan qilib berasiz klientlarga? Qachonga bo'ladi sizda? Ko'chatlar qancha ob'em chiqarasiz? Ko'chatlarda aniq kuni bo'lmaydi, sababi o'zimizda qirov kelib, masalan, noyabrda sovuq kelib, bu noyabrda o'tib ketib qolishi mumkin. Balkim oktyabrda o'rtasidan keyin kelishi mumkin. O'rtada 2 hafta 10 kun farq qiladi. Shu oktyabr oyidan zakasni boshlaymiz. Narx-navosi dona, masalan, birov bitta deydi, birov 10 ta deydi, birov 20-30 ta deydi. Narx-navosi donaga 25 ming, undan kamiga o'tib berilmaydi. Ko'chat soni ko'payib boraversa, ob'yomga qarab narx kelishadi. Tushunarli aka. Qancha ob'em chiqarib bera olasiz? Ob'yom ko'p. 10 gektargacha to'ldirib beramiz. Xudo xolasa, tushunarli. Rahmat aka, ma'lumotlar uchun. Hurmatli bizni kuzatuvchi dehqonlar, biz Samarqand viloyati Toyloqdamiz. Toyloqda mana shunaqa yejavika yetishtirish bo'lyapti. Ko'chatlari, hamma narsasi bor. Bu yerda faqat
kezda, ya'ni faqat yozda beradigan sortlar emas, remontatning sortlari ham bor. Yuqorida bu haqida ham ma'lumot berdik. Xudo xolasa hammasini ko'chatidan chiroyli qilib yetkazib beramiz. Qiziqqanlar bo'lsa, men o'zimning nomerimni ham, bu akaning nomerini ham pastga yozib ketaman. Bemalol qo'ng'iroq qilib so'raverarsizlar. Ko'proq bu akada bilan maslahatlashsalaringiz endi ichida yuribdi. Ejav aka men uchun to'g'risi yangilik. Ko'proq ma'lumot olasizlar. Hammaga rahmat kuzatib borayotganlaringiz uchun. Charchamangizlar. Biza o'sha 7 ta viloyatda safardamiz. Xudo xolasa bundan ham bir o'zgacha ajoyib mevalarni yetishtirish texnologiyalarini ko'rib, o'rganib, sizlarga ham o'rgatib boraveramiz. Sog' bo'lingizlar.